Abu Homid G'azzoliy, Til ofatlari, bosh so'z. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa hamd va sanolarimiz bo'lsin. U zot insonni yaratib, unga eng chiroyli suratni ato etdi. Uni iymon nuri bilan ziynatlab, chandon go'zallashtirdi. Unga go'zal so'zlash qobiliyatini ham ato etib, boshqa yaratiqlardan afzal va imtiyozli qilib qo'ydi. Qalbiga ilm xazinalaridan anhorlar oqizib, kamolga yetkazdi. So'ngra o'z rahmatidan bu ilmni pinhon tutuvchi parda berdi. Keyin esa xayoliga kelgan va qalbiga tushgan narsalarni ifodalaydigan hamda tushirilgan bu pardani ko'tarishga xizmat qiladigan zabon ato etdi. Tilga haq so'znigina so'zlashni taqdir etish orqali esa berilgan ne'matlarga shukr qilishga imkon berdi. Alloh taolo o'xshashi bo'lmagan yakkayu yagona iloh ekaniga, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning esa o'zi tomonidan tanlab olinib, ulug'lanib, insoniyatga rahmat o'laroq yuborilganiga hamda oyatlarda zikr qilingan payg'ambar ekaniga guvohlik beraman. Toki yer yuzida takbir va tahlil aytilib turar ekan, qalbi iymon nuri bilan sharaflanganlar mavjud ekan. Salovat va salomlar u va u zotning barcha ahli baytlari, ashoblari-yu moziyda o'tgan barcha yaxshilariga bo'lsin. Til Alloh taolo ato etgan eng buyuk ne'matlardan biri va u zotning nozik san'atlarining eng muhimlaridandir. Tilning o'zi kichik bo'lsa-da, toati ham, isyoni ham nihoyatda ulkandir. Ya'ni o'zi kichkina, ammo qiladigan amali g'oyatda buyuk. Zero bandaning kufri yoki shahodati faqatgina tildangina anglashiladi. Kufr isyonning, iymon esa toatning bosqichidir. Ayni paytda xoh bor bo'lsin, xoh yo'q, xoh xoliq bo'lsin, xoh maxluq, xoh noma'lum bo'lsin-u, xoh ma'lum, xoh aniq bo'lsin, xoh mavhum. Nima bo'lsa-da, til ularning barchasiga aloqadordir. Til ularni tasdiqlash yoki inkor etish bilan bevosita ta'sir qiladi. Chunki ilm borasidagi hamma narsani til ifoda etadi. Yo haq bilan, yo esa botil bilan gapiradi. Ilmga tegishli bo'lmagan hech narsa mavjud emas. Mana shunday keng qamrovli aloqadorlik tildan boshqa hech qaysi a'zoda topilmaydi. Masalan, ko'z rangu tasvirlardan, quloq tovushlardan, qo'l esa jismlardan boshqasini bilmaydi. Qolgan a'zolar ham xuddi shunday, ammo tilning qamrov doirasi juda keng. Unga to'siq bo'ladigan narsa yo'q. U besuyakdir, imkoniyatlarining esa adog'i yo'q. Xayr u yaxshiliklarda keng imkoniyatlarga ega bo'lgani kabi yomonliklarga yetaklovchi jihati ham mavjud. Tilini erkin qo'yib, uning tizginini qo'liga ololmagan kishini shayton istalgan kuyga soladi. Hatto tubsiz jarga eltib, halokat yoqasiga tashlaydi. Kishilarni yuztuban holda jahannamga uloqtiradigan narsa aynan til ofatidir. Tilning yomonligidan faqatgina uni shariat chegarasida ushlab, dunyo va oxirat uchun foyda beruvchi so'zlarda ishlatadigan, hozirgi kun va kelajakda xavf tug'diradigan kalomlardan yiroq bo'lganlargina qutulishi mumkin. Tilni qaysi mavzularda erkin qo'yish foydali yoki zararli ekanini bilish mushkul va undan bu tarzda istagancha foydalanish mashaqqatli va xavflidir. Insonning tana a'zolari ichida eng ko'p isyon qiladigan narsasi aynan tildir. Chunki u istagan tomonga osongina ketaveradi. Uni aylantirishdan, ishlatishdan osoni yo'q. Insonlar tilning ofat va balolaridan qo'rqmaydigan, uning hiyla-yu nayranglaridan tap tortmaydigan bo'lib qoldilar. Holbuki kishini laqillatishda shayton qo'llaydigan eng asosiy vositalardan biri ham aynan tildir. Ushbu kitobda Tangri taoloning madadi va lutfu karami bilan til ofatlari joylashib olgan nuqtalar haqida so'z yuritamiz. U zarar keltiradigan o'rinlar, sabablar va oqibatlarga qayta-qayta to'xtalib, eng muhimi bulardan qutulish yo'llarini ham keltirib o'tamiz. Shuningdek, ushbu ofatlardan ogohlantiruvchi xabarlar, hadis va oyatlar bilan so'zimizni quvvatlab, izohlar beramiz. Avvalo sukut qilishning fazilatini, so'ngra behuda, keyin o'rinsiz va keraksiz so'zlarning, so'ngra botilga ketishning, keyin esa navbati bilan kinu husumatning ofatlariga to'xtalamiz. Keyin bo'lsa so'zni turli bachkana shakllarga solishning, Og'izni egib bukib, siyqasi chiqqan balandparvoz so'zlar aytishning, ularni nasriy qofiyaga solib, yanada e'tiborliroq qilishga intilib, odob haqida va'z qilishga intilishning ofatlarini ham ilova qilamiz. Bunday so'zlash ko'proq ayrim notiqlarda hamda va'zxonlarda uchraydi. So'ngra fahsh so'zlar aytishning, so'kinishning, boshqalarga til bilan ozor berishning ofatlari, o'simliklar, jonli-yu jonsiz mavjudotlar bilan insonni la'natlashning, nodurust she'r-u ash'orlar va kuy-qo'shiqlarning zararlarini bayon qilamiz. Ammo osmon nomli bahsimizda kuy-qo'shiqning joiz, nojoiz ekanligi xususida so'z yuritganimiz bois, uni ushbu kitobda takrorlab o'tirmaymiz. Mazahning, masxaralashning, ko'ngil yozish, maishat qilishning, sirni fosh etishning, yolg'on so'z berishning, va'da berish va qasam ichishda yolg'on ishlatishning, yolg'ondan sha'ma qilishning, yolg'on ila hazil qilishning, g'iybatning, birovning aybini gapirib yurishning, chaqimchilikning, mish-mish tarqatishning, joyiga qarab har xil gapirishning, ya'ni munofiqona so'zlashning ofatlarini ham bayon qilamiz. Yana haddan oshirib maqtashning zararlariga ham to'xtalib o'tamiz. So'zlash jarayonida qilinadigan xatolarning nozik jihatlarining, g'aflatning, jumladan Alloh taoloning sifatlari bilan bog'liq din asoslari haqida savol berishdagi xatolarning ofatlari, so'ngra avom kishilarning Alloh taolo sifatlari haqida so'rashning va u zotning kalomi bo'lmish Qur'oni Karimning qadimmi yoki keyin yaratilganmi degan masalalarga yopishib olishning, shuningdek uning harflari qadimmi yoxud keyinchalik yaratilganmi deya savol ustiga savol berishlarining ofatlaridan kitobxonni ogoh qilamiz. Bu ofatlarning barchasi yig'ilib 20 taga yetadi. O'qiyotganingiz asarda mana shu 20 ta til ofati haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. Tilning ulkan xatarlari va sukut fazilati. Tilning xatari juda ulkandir. Uning xataridan faqat sukut saqlash bilangina najot topish imkonli. Shuning uchun ham shariat sukutni madh etdi va unga targ'ib qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: Kim jim tursa najot topadi. Yana ul zot sollallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar: Jim turish hukmdir. Unday turuvchi ozchilikni tashkil etadi. Hukm hikmat va oliyjanoblik demakdir. Abdulloh ibn Sufyon otasidan rivoyat qiladi. Otasi shunday deydi: Yo Rasululloh, menga islomdan bir ishning xabarini beringki, sizdan keyin u haqda birovdan so'ramay, dedim. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam: Allohga iymon keltirdim degin, so'ng istiqomatli bo'l, deya javob qildilar. Nimadan qo'rqay dedim. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam qo'llari bilan tillariga ishora qildilar. Uqba ibn Omir aytadi: Yo Rasululloh, najot nimada? Dedim. Ul zot sollallohu alayhi va sallam: O'zingga tilingni tiyishni lozim qil, seni uying sig'dirsin va xatolaringga yig'la, deb javob qildilar. Sahl ibn Sa'dning rivoyat qilishlaricha Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytdilar: Kim menga ikki iyak va ikki oyog'ining o'rtasiga kafil bo'lsa, men u uchun jannatga kafil bo'laman. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdilar: Kim qabqabining, zabzabining va laqlaqining yomonligidan saqlansa, yomonlikning hammasidan saqlanibdi. Qabqab qorin, zabzab farj, laqlaq esa tildir. Shu uch shahvat bilan xalqning aksari halok bo'lib ketadi. Shuning uchun ham qorin va farj shahvatlari ofatlarining zikridan forig' bo'lgandan keyin til ofatlari zikri bilan mashg'ul bo'lmoqdamiz. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan odamlarni jannatga olib kiradigan eng katta amallar haqida so'rashdi. Ul zot sollallohu alayhi va sallam Allohga taqvo va chiroyli xulq dedilar. Do'zaxga olib kiradigan eng katta amallari haqida so'rashganda ikki kovak, og'iz va tildir dedilar. Og'izdan murod tilning ofatlari ehtimol qilinadi, chunki og'iz tilning o'rnidir. Yana undan qorin ham iroda qilinishi mumkin, chunki u qorinning darchasidir. Muoz ibn Jabal roziyallohu anhu aytadi: Men yo Rasululloh degan so'zimizga javobgar bo'lamizmi dedim. Onang seni yo'qotib qo'ygur, ey Ibn Jabal, odamlar do'zaxga tumshuqlari bilan faqatgina tillari hosilidan yiqilishadi, dedilar sarvari koinot. Abdulloh Saqafiy aytadi: Men, yo Rasululloh, menga bir ishni aytingki, uni mahkam ushlay, dedim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, Robbim Alloh deginda, so'ng istiqomatli bo'l, dedilar. Qo'rqadiganlaringizdan eng xavflisi nima deganimda, tillarini ushlab, mana shundan, dedilar. Rivoyat etishlaricha, Muoz radhiyallohu anhu, ey Allohning rasuli, amallarning qay biri afzal, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tillarini chiqarib, unga barmoqlarini qo'ydilar. Anas ibn Malik roziyallohu anhu aytadi: Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: Bandaning qalbi rost bo'lmaguncha iymoni rost bo'lmaydi. Tili rost bo'lmaguncha qalbi rost bo'lmaydi. Qo'shnilari yomonliklaridan omonda bo'lmagan kishi jannatga kirmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: Kimni salomat bo'lishi sevintirsa, sukutni lozim tutsin.